to'qqizinchi o'n beshinchi yanvar kunlari yurtimizga kirib kelayotgan anomal sovuq holatiga energetika tizimi qanchalik tayyor va avariya holatlariga qanday choralar ko'rilmoqda kelgusi haftada kutila turgan anomal sovuqqa hududiy elektr aksionlik jamiyati boshqaruv raisini topshirig'iga ko'ra hamda mana shu hukumat tomonidan berilgan topshiriqlarni bajarish maqsadida tegishli mingga yaqin brigadalar tashkil etilgan joylarda bu brigadalarga texnika vositalari avtotransport vositalari ham biriktirilgan bundan tashqari har bitta hududda birinchi rahbar boshchiligida navbatchilik brigadalari ham tashkil etib tunu kun xizmatda kuzatilishi mumkin bo'lgan avariyaviy holatlarni bartaraf etish uchun barcha kuch kuchlarini o'sha joyga sarf sarflash va bartaraf etish maqsadida jalb qilishga shay holatda keltirilgan avariya holatlariga qarab qancha vaqtda bartaraf etilishi rejalashtirilgani albatta bu rejalashtirilgan lekin bu yuzaga kelishi mumkin bo'lgan avariyaviy holatga bog'liq bo'lib agar og'irroq holat bo'ladigan bo'lsa albatta ikki soat uch soat ichida u holat bartaraf etish uchun tegishli tartibda o'sha qo'shimcha zaxira transformatorlari zaxira tarmoqlari zaxira transformator <laughs> moylari har <laughs> bitta hududlarga ehtiyoj doirasida yetkazilib berilgan va bularni o'z vaqtida almashtirib o'sha va o'z vaqtida belgilangan tartibda elektre tiklash bo'yicha tegishli topshiriqlar berilgan energetika vazirligi matbuot xizmatining xabarida joylarda anama sovuq kunlar <laughs> ikki soatdan oshiq svet o'chmasligi korxonalarga sarflanayotgan energetika tejalib aholi iste'moliga yo'naltirilishi aytildi bu holat bo'yicha qanaqa ishlar olib borilyapti bu holat bo'yicha demak bu to'g'ri yo'nalish va buni shunday aytishimiz mumkinki bu ikki soatdan ortiq deyilganga bir shunday izoh beraman bu, bu elektr energiyasini ishlab chiqarish va iste'mol mutanosibligiga bog'liq holat bo'lganligi sababli joylarda elektr energiyasini ishlab chiqarish quvvatiga mutanosib ravishda markaziy dispetcherlik markazi tomonidan berilgan topshiriqqa ko'ra cheklovlar kiritilishi yo'lga qo'yilgan bu albatta o'sha energiya tizimini saqlab qolish maqsadida kelgusida bundan ham kattaroq talofatlarni oldini olish maqsadida qilinayotgan chora va ikkinchi nimamiz shu yirik korxonalarda elektr energiyasini iqtisod qilish bo'yicha alohida topshiriq berilgan va mana shu iqtisod qilingan elektr energiyasini ijtimoiy obyektlariga hamda aholi iste'molchilarga yetkazib berish ko'zda tutilgan b ikki soatdan ortiq cheklovlar kiritilish bu holat agar zarurat bo'lmasa yoki favqulodda qandaydir holat yuzaga kelmagan texnigan holat yuzaga kelmasa ikki soatdan ortiq cheklovlar kiritilishi nazarda tutilmagan keyin avariya holatlari bo'yicha avariya holatlarini ko'proq qish kelishi bilan qish mavsumi boshlanishi bilan kuzatamiz undan oldin avariya holati bo'lishidan oldin profilaktik ishlar olib boriladimi Uh, bizda albatta olib boriladi har mavsumda uh, kus ayniqsa kuz qish ham mavsumiga alohida tayyorgarlik ko'riladi o'zimizni uh, elektr uh, texnika elektr tarmoqlarimiz transformator punktlarimiz paansini mukammal va joriy ta'mirlashdan ko'zdan kechiramiz ya'ni qishga uh, tayyorgarlik degan mavzu bor uh, ya'ni mana shu qishga tayyorgarlik ko'rishdan oldin har bitta uh, transformator ko'rikdan o'tkazdirib aniqlangan kamchilik joyida bartaraf etamiz endi qishda kuzatilish nafaqat qishda yozda ham kuzatilishi mumkin bu holatlar o'ta uh, darajada issiq uh, havo bo'lganda yoki shamol bo'lganda bu o'z uh, uz, o'zidan texnogen holat buni inson omilisiz uh, tabiiy holat bo'lganligi uchun buni uh, tahlil qilish prognoz qilish imkoniyati mavjud emas shuning uchun bu imkon qadar biz o'tgan davrlarda bo'lib o'tgan o'sha talofatlarni inobatga olgan holatda shularda yana qayta bo'lmasligi uchun tegishli choralarni ko'rganmiz